Assalomu alaykum qadrdonlar, salomatmisizlar? Zamin Media Group jamoasi bugun Istiqlol To'yxona xizmatida. Bugungi boshlovchimiz Kamoliddin aka. Bugun savol-javob o'yinini beramiz Kamol akaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kamol aka, zo'rmisiz? Sog'ligingiz zo'rmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Savol-javob o'yinimiz bilasiz. Ko'rgansiz? Ha, Ko'rganman. Endi bugun navbat sizga ekan. Bugun ishtirokchisiz. Sizga savolimiz beramiz. Topalasizmi? Endi Nima? Rossiyada birinchi o'rinda turadi, Fransiyada ikkinchi o'rinda turadi, Germaniyada uchinchi o'rinda turadi. O'ylab ko'ring. Bu mantiqiy savol. Ha, topalasizmi? Rossiyada birinchi o'rinda, Fransiyada ikkinchi o'rinda, Germaniyada uchinchi o'rinda turadi. tug'ilishmi? O'ylab ko'ring, mantiqiy savolimiz. O'zi bizni kuzatib turgan avval topdi balki. O'ylang, o'ylang. Chuqurroq o'ylang. Rossiyada birinchi o'rinda, Fransiyada ikkinchi, Germaniyada uchinchi. Kamol aka topalarmi? Agar Kamol aka topilmasa, kommentariyada yozib ketamiz biz kuzatib turganlar. Nima deysiz? endi O'lay agar hozir miyam qisib qolyapti, to'g'risi yomon jahlim chiqyapti lekin. qazilma boyliklarimi? Yo. Siz mantiqiy deyapsiz. Siz ana o'tib ketmang. Mantiqiy deyapman-ku. Bu savolning javobini kommentariyada yozib ketamiz do'stlar. Bizni kuzatib olinglar. Nasib qilsa, elni yaxshi kunda xizmatda bo'ladi Kamol aka. Qiynab qo'ydingiz lekin. Yo. Kommentariyada kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.